Amerika ovozi. Xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. 11-avgust kuni jahon kulgi ustasi Gollivud yulduzi Robin Williams 63 yoshida olamdan o'tdi. Politsiyaning bildirishicha, u San-Fransisko shahridagi uyida o'zini osgan. İnsoniyatni kuldirib shuhrat qozongan bu insonning shaxsiy hayotda qanchalik baxtsiz bo'lgani, ruhan azobda yashaganini tasavvur qilish qiyin. Muxlislarning uning o'lganiga ishongisi kelmaydi. Los-Anjelesning yuragi AQSh kino sanoati markazi Gollivuddamiz. Maxsus bulvarda kino va shou-biznes yulduzlarining ismi muhrlangan. Robin Williamsniki ham bor. Uning to'satdan olamdan o'tganidan odamlar dahshatda. Ishonish qiyin. Hazil deb o'yladim. Hazildan boshqa narsa bo'lishi mumkin emas. O'lim haq. Robin Williams haqiqatan ham vafot etgan. Buyuk talantdan ayrildik dedi mana bu muxlis. Har jihatdan ajoyib aktyor edi, komediya ustasi. Uning o'lgani haqidagi xabardan hali ham shokdaman. Butun dunyo shokda menimcha dedi u. Robin Williams 30 yildirki komediya qiroli edi. Gollivudga uni abadiyatga kuzatish uchun dunyoning turli chekkalaridan kelishdi. Bolaligim uni tomosha qilish bilan o'tgan. Eng sevgan film va shoularimda Robin Williams o'ynagan. Jumanji masalan, bolaligimning ajralmas qismi. Robin Williams erta ketdi. Yana bir muxlis nazarida esa qiziqchi, kamtarin, samimiyligi bilan xalq ishonchini qozongan edi. Hammani birdek kuldirar edi dedi u. Uni tinglab odam o'z dardini, muammolarini unutar edi. Yana bir muxlis fikricha Robin Williamsda soxtalik yo'q edi. Rol o'ynamasdi, o'zi tabiatan shunday ijrochi edi. Hazil va hajvelari hayotdan olingan. Robin Williams in Good Will Hunting. Robin Williams kulgi va kino ustasi edi. Oscar mukofoti sohibi. Vashingtonning Sershovqin ko'chalaridan ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun tashakkur. Eslatib o'taman, kuning muhim yangiliklari bilan saytimiz va eshitirishlarimizda tanishib borishingiz mumkin. Siz bilan xayrlashar ekanman. Oilangizga tinchlik, xotirjamlik, baraka va faqatgina xushxabarlar tilab qolaman. Vashingtondan men Navbahor Imomova. Yaxshi dam oling.